Bu yokumuz Gıcdıvan kanalı abone olun, videolarımız yoksa like basın, biz boşladık. Assalamu alaikum dostlar, bu yokumuz Gıcdıvan kanalının aşağıdaki muhlisleri. Eğer kimde kanalı savallar bulsa, komentarıda yok video pastaki rakamda telefon kılıp beymalol savallı cevap kılışlarız mümkün. Tayyor bu sularız, video roligimizde boşladık. Hani gittik. Assalamu alaikum kadirli obunachilar, bu yog'imiz Gıcdıvan kanalining ashaddiy muxlislari. Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchang qiziquvchilari, sizlar bilan yana men Sherbek Egamov. Do'stlar, bugun bu yog'imizni ilash maqsadida bir ilak tayyorladik. Shu ilakni mana sinab ko'ramiz. Qayerga nima kamchiliklari bor, shuni bilish uchun ilak ko'ramiz, o'z bu yog'imizni ilab ko'ramiz. Şunu sizler bilan ulaşış maqsadiga video rolik qilib chiqardim. Va bugungi videomda mana yashik qo'yib chiqqandik. Yashiklarga chuvalchanglar qanday o'tibdi yangi ozuqaga ko'chirish jarayoni uchun qanday tayyor bo'libdi, yashikchalarga o'tibdi. Shu narsalarni mana sizlarga bugun video rolik qilib chiqardim. Do'stlar, kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsalaringiz obuna bo'linglar, videolarimiz yoqsa like bosinglar. Do'stlar, chuvalchang biznesi haqida ko'pchilik qiziqib, ko'pchilik o'z shu ishga qo'yilibdi. Bu biznes yaxshi rivojlanibdi hozirgi vaqtda. Agar hali ham ikkilanib turgan bo'lsalaringiz, hech ikkilanmasdan boshlayveringlar. Juda zo'r biznes, yaxshi biznes bu. Do'stlar, kam pul tikib turib, o'sha pullaringizni 15-20 baravargacha qilib, to'roy ichiga pulingizni qaytara olasiz. Juda yaxshi biznes. Mana biz o'zimiz tajribamizdan kelib chiqib aytaman. 10 baravarga ko'payadi deb eshitib, biz ham shu 10 baravar ko'paysin, mayli 10 baravar bo'lmasa ham 5 baravar ko'paysin ham rozi biz deb turdik. Bu Allohning barakasi, Xudoga shukr, 10 baravardan ham ancha ziyodga ko'paydi bizga. Öyle ham chiqdi. Qurg'oy dizdakilar. Qolaymi? Ketar, ketar. Yetrang. Ha. Ha, boshqalarga chiqdi, men ketaman. Nimasiga? Yaşıkla koyu toptan verin. Yola. Bu yangi koyuluyor değil mi? Yok, yok. Birinci koyuluyor lan. Koyu toptan. Oho. Mana chuvalchanglar yangi nurga topdi. Yangi o'zi qoyadi. Tutib ketdi, nima bo'ldi, charlanibdi. Yo, aziz emas, yo'ldakilar. Bachalar. Zamon nurinqa. Mana yangi oziqaga topdi bunga ham. Mana. Kavlan kavlan içine ya. Aa, anca ötüptü ha. Ötüptü anca. Bir hafta boran yana. Hurmatli obunachilar, mana biz biogomusda ilash maqsadiga elak taxlatdik. Biogomusimizda nami baland. 1-2-3 kun oftobga, quyoshga quritish kerak buni. Chuvalchanglarni oldik mana. Mana shunday yashikchalarga yangi oziqa qo'yib, yangi nur qo'ydik. Chuvalchanglarni olib, ana endi biogomusda ilashimiz kerak.
Biyogomska klient bor. Bu o'tqirish problemi emas. Hozir ham klient bor. Biz mana bu elakni sinash maqsadiga o'tqirib ko'rdik. Mayinligi, sifati biyogomsda yaxshi. Talabga javob beradi. Faqat elagimizdan abi setkani ko'zlari kichiklik qilibdi va biyogomsni namligi sal balandlik qilibdi mana. Hozir. Mana shu sababdan ham elak ko'zlari mana tutib bitib qolibdi mana to'lib. Mana ko'rsalaringiz bilan mana to'lib qolibdi. Setkasini alishtiramiz endi bu barabanimizda. Asa barabanın setkasını kattaroq gözlügüden koyup alıştırış gerek. Ve biyogomsda yana bir iki gün kuyoshga kurutuş gerek. Bizde de oçoğumuna kengroq joy yok, plaşatka yok. Şu sebepten hem olup biyogomsda yoyup kurutaykon joyumuz yok. Şu üçün macbur bize 4-5 kun yo 2-3 kun mash qurgancha shera shu joyiga quyoshga og'tarib turib shu joyini o'ziga quritamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Bugungi videoroligimiz shundan iborat edi. Xayr, sog' salomat bo'ling.